Ko'rinar ko'rinmas debdi. Xullas, hozir men bitta qiziqarli narsa o'tkazmoqchiman. Faqat videoni oxirigacha ko'ring va ishtirok eting. Men hozir mana shu yerlarda mana yuribman aylanib. Qarshimizda bitta mashina turibdi, ko'rgan bo'lsanglar, mana Ko'rinar ko'rinmas debdi. o'rab qo'ygan, ha, chiroyli qilib, avaylab, saqlab, nima o'ynamoqchiman? Agar kimda kim ushbu mashinani, ya'ni avtomobilni modelini, turini topsa, 150 ming plastikiga tashlab bermoqchiman. Shu narsa kelib qoldi xayolimga. Mana, mayli, ozgina yaqinlashtirib yordam beraman. Mana, ko'rib turgan bo'lsanglar, chiroyli qilib o'rab qo'ygan. Kimki shu mashinani birinchi bo'lib modelini topib kommentga, ya'ni izoh, videoni tagidagi izoh qismiga yozsa, 150 ming naqd so'mda klik qilib beraman. O'yinda ishtirok eting, do'stlarga yuborib qo'ying. Ushbu avtomobilni modelini, turini toping. Aytgancha, profilga obuna ham bo'lgan bo'lishingiz kerak. Arti Motors Instagram profiliga. Ketdi.